Uchxonaga mana Toshkentda 50 gradus, men hali ham yuribman mana quyoshlarda chiqib olib. Xullas, Yunusobod 15-kvartalda bir xona to'g'ri yaxshi remontlar bilan uy chiqqan. Mana shu Megaplanetdan kirish taraf, telebashkani ko'ryapsizlar. Metro chiqadigan joyi. Mana yo'ldan shunda mana bitta musorka oldidan kirganlarda to'g'ridagi dom. Yaxshi remontlar bilan bir xona to'g'ri chiqqan, naqdga ham, ipotekaga ham xosligini ishlarni ko'rsataman. Mana podyezddan kirib kelish bo'ladi. Kirganda mana hol, hammom, tualetli bu xonadonda alohida qilingan. Mana bu zal. Zalda ham chiroyli rangli ishlatilgan. Mana temniga oqila qilib turib, hammom tualetlari alohida sizlarga ko'rsatib ketaman. Mana holatlari yaxshi holatda turibdi. Endi mana bu yog'imizda mana hammom, kiradigan mashina ham sizlarga bonusga qoldi. Zal 3/5, santexnika, batareyalar hammasi yangi almashgan. Mamtimizda o'zi oshxona bo'lgan. Oshxonani bitta xona qilib foydalansanglar bo'ladi. Balkon mana 1,5 ga 6 ko'rib turganingizda mana dekorlar bilan chiroyli qilib apshika qilingan. Romlar almashgan, quyoshli tushib turadi, devorlari yaxshi, maktab, bog'cha yetgandek metrolargacha bir qadam bo'lgan joy. Xullas, shu xonadonimiz 38 kvadrat, naqdga ham, ipotekaga ham harakat qilsanglar bo'ladi. Narxini 54 ming so'rashyapti, kelishtiradigan joyi bor. Pastki nomerga aloqaga chiqinglar, tamom.